Assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun dasturimizda. Chirchiq shahrida yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali ko'tarinki kayfiyatda davom etmoqda. Xivadagi yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlar qishloq xo'jaligi sohasiga yo'naltirilib, ularga yer maydonlari ajratib berildi. Жиззахда ikki fuqaro fermerning otlarini o'g'irlab ketishdi. Buxoroda xorijiy shifokorlar hamkorligida murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Xorij, Falastin, Isroil mojarosi qurbonlari soni ortib bormoqda. Ayni daqiqalarda Chirchiq shahrida yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilmoqda. Festivalning birinchi kunida turli shou dasturlar, milliy parad, motivatsion trening, moda namoyishlari, sport musobaqalari o'tkazildi. Toshkent viloyati hokimligi va yoshlar ishlari agentligi hamkorligida tashkil etilgan mazkur yoshlar bayramining tantanali ochilish marosimi ham o'tkazildi. Bu haqda batafsil G'ayrat Qurbonov xabar qiladi. Ta'kidlash joiz yoshlarning jo'shqinligi va shijoati mamlakat taraqqiyotida beqiyos kuch sifatida e'tirof etiladi. Bu borada esa ular qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini mustahkamlash, kelajakka ishonchini oshirish muhim sanaladi. Azaliy an'ana va qadriyatlarimiz umr boqiyligini ta'minlash, kelajak rejalarimizni belgilashda ham aynan yoshlar masalasi asosiy ko'rsatkichga ega bo'ladi. Shu bois yurtimizda aynan yoshlar masalasiga e'tibor davlatimiz siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biri etib belgilanganligi ham bejiz emas albatta. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashay shiori ostidagi mazkur festival ham aynan ana shunday shijoatli va intiluvchan mamlakat taraqqiyotiga o'zini daxldor deb bilgan har bir jabhada o'z faolligi bilan ishtirok etayotgan yoshlarni tom ma'noda birlashtirdi deyish mumkin. Nafaqat Chirchiq shahri, balki butun Toshkent viloyatidan kelgan yoshlar festivalning bir bo'lagi emas, butun bir asosi bo'ldi deya olamiz. Viloyat tariximizda ilk bor o'tkazilayotgan yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivaliga birlashga tayyormisizlar? Biz buyuk ajdodlar farzandlarimiz, buni unutmasligimiz kerak. Sizlar yangi O'zbekistonda, yangi tez rivojlanayotgan innovatsion davrda yashayapsizlar. 4 yil ichida qancha o'zgarishlarga erishganimizni o'zingizlar guvohsizlar. Shu yerda qatnashayotgan yoshlarimiz, men o'ylaymanki, barcha sohada, sport sohasi bo'ladimi, ilm yo'nalishida bo'ladimi, boshqa tadbirkorlik yo'nalishida bo'ladimi? Barcha imkoniyatlarimiz bor bu Toshkent viloyati yoshlari. To'g'rimi? Qani endi yoshlar? Birlashaymizmi? Eshitmayapman, birlashaymizmi? Ruxsat bersanglar, festivalimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Bayram juda ham zo'r, hamma yuqori kayfiyatda. Juda ham zo'r bayram tashkillashtirilgan, ayniqsa yuqori kayfiyatda ko'rinishlari, bolalar uchun tashkillashtirilgan barcha hamma harakatlarga umuman gap bo'lish mumkin emas. Festivalni qiziqarli tomonlari shundaki, estrada yulduzlarining ko'pligi, har xil chiqishlarni, chiroyli chiqishlarni, ko'rgazmali chiqishlarni ajoyib tarzda o'tkazganligi bizga yanada zavq bermoqda. Shunaqalar ko'payib tursin. Ma'lumki, 2021 yil mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nomlanib, bu borada davlat dasturi qabul qilindi. Prezidentimiz raisligida joriy yilning 13 aprel kuni yoshlar bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish borasida belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish masalalariga ham e'tibor qaratilgan edi. Turli festival va musobaqalar o'tkazib, yoshlarni sport, madaniyat va san'atga qiziqtirish, nufuzli xalqaro tanlovlarga olib chiqish masalalari izchil davom ettirilishi lozimligi alohida qayd etilgan edi. Mazkur festivalni aynan prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan topshiriq va vazifalarning amaldagi ifodasi sifatida aytib o'tish o'rinli. Kelib, maza qilib, hordiq olib, sport tadbirlarida qatnashinglar, biznes treninglarda, motivatsion tadbirlarda, mana bo'sh o'rinlar yarmarkalari yaratilgan. Boshqa madaniy tadbirlarda maza qilib vaqtingizni o'tkazib, foyda olib, hozir ko'proq pozitiv fikrlab, pozitiv mana shu jarayonga qarab rivojlanishda davom etishimiz kerak. Men o'ylaymanki, festival sizlarda umuman xayolingizda, hayotingizda o'chmaydigan bir iz qoldiradi. Hammangizga omad,
festivalimiz juda chiroyli o'tsin. Rahmat. Toshkent viloyati hokimligi va qator hamkor vazirlik va tashkilotlar tomonidan tashkil etilgan tadbirda barcha hududlardan ko'plab faol yoshlar ishtirok etishmoqda. Turli ko'ngilochar shou dasturlar, tadbirkorlik sohasida muvaffaqiyatga erishgan biznes egalaridan mahorat darslari, treninglar o'g'il-qizlar uchun qiziqarli voqeliklarni taqdim etmoqda. Shuningdek, mashhur sportchilar ishtirokidagi master-klasslar, modalar namoyishi ham yig'ilganlarga manzur bo'lmoqda. Yoshlar festivali yoqyaptimi? Yoqyapti, biz mana Yangi Davr tumanidan keldik. Hammamiz kayfiyatimiz juda zo'r. Juda katta rahmat. Bunaqa festivalni ko'plab bo'lishini xohlardik. Kayfiyatimiz zo'r. Festival doirasida mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari, kam ta'minlangan, ehtiyojmand oila farzandlaridan iborat 50 nafar bolaning xatna to'ylari ham o'tkazib berildi. Ta'kidlash joizki, yoshlarning bo'sh vaqtini samarali tashkil etish maqsadida o'tkazilayotgan ushbu ommaviy tadbir uchun intellektual o'yinlar, raqs maydoni, ayollar uchun maxsus klub, gastronomik va bolalar shaharchasi barpo etilgan. Turli sport yo'nalishlari bo'yicha musobaqalar, usta hunarmandlar, folklor jamoalarining chiqishlari va eng muhimi, ularda yoshlarning ishtiroki ushbu festivalga bo'lgan qiziqishni yanada oshiradi. Hayyor yor, yoring man, kelgin yor, o'ynaylik. Hayyor yor, yoring man, kelgin yor, o'ynaylik. Man seni sevgan yoring man, kelgin yor, o'ynaylik. Man seni sevgan yoring man, kelgin yor, o'ynaylik. Mohi Nurxon Olmaliq shahrida istiqomat qiladilar. Ular ko'p emas. Noyabr oyida yoshlar daftariga kiritilgan edilar. Ya'ni ular hech qayerda ishlamasdilar va o'qimasdilar. Aytingchi, yoshlar daftariga kiritilganingizdan so'ng hayotingizda nimadir o'zgardimi yoki avvalgi tartibda, avvalgi shu shart-sharoitlarda yashashda davom etyapsizmi hali ham? Avvalambor assalomu alaykum. Yoshlar daftariga kiritilganimdan keyin hayotimda juda katta o'zgarishlar ro'y berdi. Bulardan noyabrda yoshlar daftariga kiritilgan bo'lsam, 2 oy oldin davlatimiz tomonidan imtiyozli kredit oldim va o'sha kredit asosida tadbirkorlik faoliyatimni boshladim. Qancha miqdorda kredit olgansiz? Imtiyozli 33 million davlatimiz tomonidan kredit oldim. O'zi tadbirkorlik qilish niyatida yurgandim va yoshlar agentligiga uchraganimdan keyin ular meni bandlik markaziga murojaat qilishimni so'radi va bandlik markazi tomonidan bir oylik kursda o'qidim. Tadbirkorlik faoliyati qanday bo'lishi, nimalar qilish kerak haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lib, tadbirkorlik faoliyatimni boshladim. Hozirgi kunda o'zimga o'xshagan 3 nafar yosh ishsiz tengdoshlarimni ish bilan ta'minlaganman. Prezidentimiz yoshlarni O'zbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazinasi sifatida yuksak qadrlayman deya ta'kidlagan edi. Bu gaplar bejizga aytilmagan albatta. Mamlakatimiz taraqqiyotida yoshlarning o'rni beqiyos ekan, ushbu gaplar o'zining ahamiyatini yanada oshirib boraveradi. Bu esa qaysidir ma'noda faol o'g'il-qizlarimizni rivojlanishning har jabhasida yanada faol bo'lishga undaydi. Shuningdek, yangi O'zbekiston yoshlarining birlashishini ta'minlaydi. Festival davom etadi. Darhaqiqat, e'tibor berib qarasak, yoshlar e'tiborda va hozirda yoshlar har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Ayniqsa, yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlar, masalan, Xorazm viloyatida ham olishimiz mumkin. Xiva tumanida yoshlar qishloq xo'jaligi sohasiga yo'naltirilib, ularga yer maydonlari ajratib berilmoqda. Yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlar o'zlariga biriktirilgan ekin maydonlarda turli qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirib, mo'l hosil olish istagida mehnat qilmoqda. Muzraf Shoh Abdiyozov 1992-yilda tug'ilgan. Yoshlar daftariga ro'yxatga olingan. Unga ham o'zi yashab turgan hududdan dehqonchilik qilish uchun ekin maydoni berildi. Hozirda u poliz ekinlarini ekib parvarishlamoqda. Oila a'zolari bilan birga ishlab dehqonchilik qilishning o'ziga xos nozik tomonlarini ham ulardan yanada puxta o'rganyapti. Ekinlarning yaxshi rivojlanayotganligidan xursand Muzraf Shoh hosili mo'l bo'lishini istab ishlamoqda. Men shu yaxshi odatlarni duraman. Yine bizden şu Palat Sultan mahallemizden 2000 metre kvadrat yer meydan hazırlatıldı. Şöyle analizlerimiz bilen palız ekillerini ektik. Piyaz, kerem, kısaktaki et tabağımız, dehkansızlık işlerinin atabalarımız, ürengenimiz. Hazırlamız üzere yine bir yap durup talabilmeyenimizini. Aldığı istikana bulan şuglanganımız, hazırlamış şuglanamız, kayır kendime doğru geçene kadar su yollarını görüp ekin türünü terlep ekemiz. Yaşlar defterimizdeki yaşlara bugünkü günde 5 hektar yer ajratıldı. 147 nəfər yaşlarımız var bizim de defterimizdə. Ayalar defterində 143 var. Ayalar defterindən 25 nəfər ayalga hazır gündə yerlər verilgən. Hazırda şuningdek təkrari ekin ekiş istəgidəgi yaşlarının ruhatları ham şəkilləndirilgən. Qalladan boşagən maydanlar yigit qızlarga dehqonçilik qilish üçün ajratiladi. Xiva tumanda bu yönəlişdə işləb çıxılgan dasturga əsasən dehqonçilik qılmaqçı bolgan 2000 nəfərdən aşıq yigit qızlarga 500 hektardan ziyod yer maydanlar
maydonlarini ajratish ko'zda tutilgan. Tuman aholi bandligiga ko'maklashish markazi tomonidan ham birinchi chorak yakuniga ko'ra 8 nafar yoshga subsidiyalar ajratilib, issiqxonalar qurib berildi. Yoshlar bu issiqxonalarda ham mo'l poliz mahsulotlari yetishtirib, aholi dasturxoni to'kinligiga munosib hissa qo'shmoqda. Salomat Rajabova, Kamarbek Abdullayev, Xorazm, yoshlar. Toshkent viloyati hokimiyati tomonidan viloyatdagi ishlab chiqarish korxonalariga media tur tashkil etildi. Yurtimizda faoliyat yuritayotgan ommaviy axborot vositalari xodimlari, blogerlar uchun tashkil etilgan ushbu media tur tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Mediatur ishtirokchilarining dastlabki manzili Yangi yo'l tekstil korxonasi bo'ldi. Bir qarashda murakkab ko'ringan ish tizimi alohida tartib bilan yo'lga qo'yilgan. Korxonada xodimlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan va 100 dan ortiq yoshlarni ish bilan ta'minlagan. Ishlab chiqarilgan mahsulotlar respublikaning barcha hududlariga, Xitoy, Qozog'iston, Turkiya va Italiya kabi chet davlatlarga eksport qilinadi. Fabrikaning texnik müdiriyim. Korxona o'z faoliyatini dastlab 20 nafar ishchi bilan boshlagan bo'lsa, hozirda 250 dan ortiq xodim faoliyat yuritmoqda. Ish faoliyatimizning boshida biz mahsulotlarimizni faqat Xitoyga eksport qilgan bo'lsak, hozirda bizning hamkor davlatlarimiz soni oshdi. Oldimizga qo'ygan maqsadimiz esa songa emas, balki sifatga e'tibor berishdir. Keyingi manzilimiz esa tumanning madaniyat mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Dynamics Textil mas'uliyati cheklangan klasteri bo'ldi. Ochilganiga uncha ko'p bo'lmagan ushbu korxona qisqa vaqt ichida o'zida 370 dan ortiq xodimni ish bilan ta'minlagan. Navbatdagi manzil esa Niyozbosh qishlog'ida joylashgan issiqxonalar bo'ldi. 2 gektar maydonga ega bo'lgan bu yerda asosan poliz ekinlari, pomidor, bulg'or qalampiri yetishtiriladi. Issiqxonada 18 nafar ishchi ishlamoqda. Yangi yo'l tumanida yuqoridagi tadbirkorlik turlaridan tashqari 7 xazinaning biri bo'lgan baliqchilik ham keng rivojlanmoqda. Men o'zi baliqchilar oilasida tug'ilganman. 50 yildan mana shu ish bilan shug'ullanaman, baliqchilik bilan. 50 yildan buyon beriga texnika kirmagan, bir marta ham. Qamish chiqib, vatqa qolib, shundan tashlandi qala kelib qolgan. Shu Xorazmda qilgan ishlarni mana shu yerdan qilamiz. 100 ta ish o'rni ochmoqchimiz. Yana yangiliklardan yana Latviya bilan kelasi yil memorandum qilyotirmiz. Biltiram bo'ldi, bu Xorazmda qilacak edik, shu Xorazmda qilacak ishni bir yerda qilyotirmiz. Birini yeri juda yaqdi bizlarga. Ular bilan qilacak ishimiz 8 million euroga Latviyadan investor ketirib, sudak balığı, ham osyotr balığını, ham boshqa turdagi balıqmaydi deb esimda yo'q, bir 10 ga yaqin xilini ko'paytirib, Yevropaga eksport qilish. Shuning bilan Yangi yo'l tumaniga uyushtirilgan media tur o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, yaratilayotgan imkoniyatlar va bundan foydalanayotgan yoshlar haqida gapirdik dasturimizda, lekin ko'ngilsiz bir holat. Jizzax viloyatining Yangiobod tumanida 2 fuqaro mahalliy fermer xo'jaligiga qarashli yayloqdan fermerning otlarini o'g'irlab ketdi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar berishicha, Yangiobod tuman ichki ishlar xodimlari tomonidan ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida o'g'rilar qo'lga olingan. Yangiobod tumanining Xavotoh qishloq fuqarolar yig'ini Changovul qishlog'ida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan vaqtincha ishsiz fuqaro joriy yilning 2-aprel kuni shu qishloqda joylashgan fermer xo'jaligiga qarashli otlarni o'g'irlab, mumay pulga sotib foyda ko'rishni maqsad qiladi. Dastlab ertalab ro'zg'or uchun zarur oziq-ovqat mahsulotlari olishga bozorga borgan bu fuqaro bozorlikdan so'ng yaqin atrofdagi choyxonada tushlik asnosida aroq ichadi. Uyga kelib ichkilikni davom ettirgan vaqtida o'z qishlog'idagi Tohir T. fermer xo'jaligining yaylovda boqiladigan otlarni o'g'irlashni qasd qilib, tanishi bir vaqtlar shu qishloqda yashab, ayni vaqtda Sirdaryo viloyati Xovos tumani Paxtakor qishlog'ida yashovchi fuqaroga qo'ng'iroq qiladi. Kelishuvga ko'ra, tanishi Sirdaryo viloyati Yangi yer tumanidan yuk mashinasi gaplashib, kech soat 20 va 21lar oralig'ida fermer xo'jaligi yaylovidagi bozor narxi 30 va 35 million so'mlik 2 bosh biyalarni o'g'irlab ketishadi. Otlarni ertasi kuni Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanidagi mol bozoriga olib borishadi va sotmoqchi bo'lganlarda ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olinadi. Mazkur holat yuzasidan Yangiobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi B va bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov natijasiga ko'ra ushbu shaxslarga nisbatan ayblov xulosasi bilan jinoyat ishi tegishli sudga yuborilgan. Fuqaroning o'g'irlikka qo'l urishiga avvaldan ko'zlab yurgan niyati sababmi yoki bu fikr spirtli ichimlik ta'sirida paydo bo'lganmi? Bunisi bizga qorong'u. Taxminimizcha ishsizlik, biror yumush bilan band bo'lmaslik ham kishini qing'ir ishlarga boshlashi mumkin. Ammo bu omil subyektiv bo'lib, kishining qarashlariga, ta'lim va tarbiyasiga ham bog'liq sanaladi.
Dasturimiz davom etadi. Mamlakatimizda tibbiyot sohasiga berilayotgan e'tibor natijasi albatta ijobiy natijalarni bermoqda. Buxoro viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazida murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Operatsiyalar poytaxtimizdan kelgan jarrohlar, shuningdek Isroil, Rossiya davlatlaridagi nufuzli tibbiyot muassasalarining malakali shifokorlari hamkorligida amalga oshirildi. Nazarbek Hamroyev, yo'g'on ichakning tug'ma nuqsoni bilan tug'ilgan. Ichaklarning me'yordagidan kengayib yoki uzayishi tibbiyot xodimlari tilida Gershpurin kasalligi deyiladi va asosan yosh bolalarda tug'ma holda uchraydi. Ushbu kasallik ko'p hollarda o'g'il bolalarni bezovta qiladi. Я очень рад находиться в Бухаре. Men chuqur tarixiy ildizlariga ega Buxoroda bo'lganimdan nihoyatda xursandman. Buxoro haqiqatan ham betakror va uning shifokorlari ham o'ziga xos iqtidor egasi. Toshkentdagi tibbiyot muassasalarida qator mahorat darslarini o'tkazdik. Mana bugun bolakayda jarrohlik amaliyotini kosmetik nuqsonsiz o'tkazishga va operatsiyamizdan so'ng tezda oyoqqa turishiga harakat qilamiz. Respublika perinatal markazi qoshidagi Respublika neonatal xirurgiya metodik markazida Isroildan kelgan professor Vadim Kapuler, Isroil pediatriya pulmonologiya markazi bo'lim rahbari Alina Alshteyn va Rossiyadagi malakali bolalar jarrohlari Yuri Kozlov bilan mahorat darslari o'tkazilgan edi. Juda ko'pchilik bu chaqaloqlar 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga amaliy yordam ko'rsatildi. Juda ham bir qiziqarli, juda ko'p foyda keltiradigan bu mahorat operatorlar o'tkazildi. Ya'ni shu davr davomida biz 10 dan ortiq operatorlarni amalga oshirdik. Birgalikda juda ham bir murakkab bo'lgan operatorlar. Mahorat darslarida yoshlar yuqori texnologiyali operatsiyalarni qanday o'tkazish kerakligini o'rganishga harakat qilishdi. Ikkinchi operatsiya esa 4 yoshli bolakayda o'tkazildi. Bu yerda siydik yo'lida tug'ma nuqsonni bartaraf etish maqsad qilib olindi. Yangi usulda operatsiya jarayoni taqdim qilindi. Buni afzallik tomonlari tanada hech qanday shiram qolmaydi. Bolani reabilitatsiyasi, keyin operatsiyadan keyingi yotishi koykani muddati qisqaradi. Jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli o'tdi. Maqsad bolalar sog'ligini saqlab, oilasi bag'riga sog'-salomat qaytishi. Bu operatsiya respublikada ham o'tkazilyapti, biroq buning uslubi boshqacha, davomiyligi qisqaligi bilan ajralib turadi. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan zardor 15 kunlik o'tkazildi. Tadbir yo'l bo'ylari, o'rmon xo'jaliklari va boshqa yashil maydonlarda parvarish qilinayotgan igna bargli, manzarali daraxt va butalarga katta zarar yetkazayotgan archa unsimon qurtiga qarshi kurashish maqsadiga qaratildi. Uning doirasida Namanganda amalga oshirilgan ishlar haqida Baxtiyor Mamajonov so'z yuritadi. Ko'cha va xiyobonlarni qishin yozin yam yashil holda bezab turuvchi archalar keyingi yillarda mana bunday holda qurib qolmoqda. Buning asosiy sababi esa archa unsimon qurtidir. Respublika Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantin davlat inspeksiyasi mutaxassislari zardor 15 kunlik doirasida Namangan yo'l ko'kalam unitar korxonasi bilan hamkorlikda zararkunandalarga qarshi kurash tadbirlarini amalga oshirmoqda. Kimyoviy ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Bungacha biz viloyat bo'yicha 6 ta tumanimizda igna bargli daraxtlarni suv yordamida undagi chang g'uborlarini yuvish maqsadida archalarimizni yuvib, orqasidan hozirgi kunda kimyoviy ishlov berishlarni amalga oshirmoqdamiz. Bir hafta 10 kun muddatda bularni bargdan oziqlantirish maqsadida vitamin, setagumat, navasel vitaminlar bilan oziqlantirib, bularni rivojlanishiga qo'shimcha yordam sifatida shu oziqlantiramiz. Archa unsimon qutining tuxumidan lichinka chiqadigan davr hisoblanadi. Zararkunandalarni yo'q qilish uchun aynan shu davrda kimyoviy preparatlarni qo'llash maqsadga muvofiqdir. Zero qurt archa tanasiga yopishib olib, undagi suyuqlikni so'rib oladi va o'simlikni ko'rishiga olib keladi. Zararlangan daraxtlarni o'rganilganda 10-15 sm archa novdasida yuzlab qurtlar borligi kuzatilgan. Buning tez ko'payuvchanligidan dalolat. Xo'sh, unga qarshi qanday kurashish mumkin? Archa unsimon qurti haqida gapiradigan bo'lsak, ulug'bor qurtlar Turkmenistonga keladi-da. Bu faqat o'sha archa unsimon qurti mana shu majamelik sortini zarar keltiradi. Bu archaga tushgandan keyin shirasi bilan oziqlanib, archani kuchsizlantiradi. O'zini iste'mol qilgan ovqatini sarkam 30%dan ko'prog'ini hazm qilmasdan chiqarib tashlash hisobiga buni ustida shiralar hosil bo'ladi. Va shiralar buni nafas olishini to'xtatib qo'yadi. Bu shiralarga yana chang g'uborlar o'tirishi natijasida zamburug'lar tushadi. Zamburug'lar tushib archani nafas olish sistemasini butunlay ishdan chiqaradi va archa qurishga boradi. Zararkunandalar bilan jiddiy shikastlanib, qurish holatiga kelib qolgan daraxtlarni kesib, unsimon qurt keng tarqalmasligi uchun ularni o'sha joyning o'zida yoqib yuborish yoki chuqur qazib ko'mib tashlash tavsiya etiladi.
Qozog'istonning Olmaota shahrida judo bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasida Osiyo ochiq kubogi bo'lib o'tmoqda. 400 nafardan ziyod sportchi ishtirok etayotgan musobaqaning dastlabki kuni yengil vazn toifasidagi bellashuvlar tashkil etildi va ularda dzyudochilarimiz jami 12 ta, 2 ta oltin, 4 ta kumush va 6 ta bronza medalni qo'lga kiritishdi. Dasturimizda sport xabarlari. Ma'lumki, yurtimiz bo'ylab O'zbekiston zamonaviy besh kurash federatsiyasi tomonidan ushbu sport turini yanada rivojlantirish bo'yicha bir qator tadbirlar o'tkazilmoqda. Ularning navbatdagisi poytaxtimizdagi Ekobog'da mazkur sportning ommalashgan turlaridan biri Lazer Run City tur bo'yicha musobaqa tashkil qilindi. Shu o'rinda aytib o'tamiz, Lazer Run City tur bo'yicha musobaqa yurtimizda ilk marotaba o'tkazildi. Bellashuvlarda 400 ga yaqin 6 dan 60 yoshgacha bo'lgan ishtirokchi jam bo'ldi. Men Samarqand shahridan keldim. Bu musobaqa zo'r o'tdi. Miltiqni otdim, yugurdim. Keyin 5 minut 3 sekund natijani qayd etdim. Men yana bunday musobaqalarda qatnashmoqchiman. Musobaqa ko'tarinki ruhda va qizg'in kurashlar ostida kechdi. Unda g'olib bo'lganlar orasidan esa zamonaviy 5 kurashning xalqaro ittifoqi reytingiga nomzodlar saralab olinadi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa Yangi Davr ko'rsatadi. Yoshlar telekanalini kuzatib boring, vaqtingizga aslo achinmaysiz. Salomat bo'ling. Xayr.